O'zbekiston musulmonlari ustidan nazorat qaytarilishiga munosabatingiz qanday? Ya'ni nazorat yana o'sha kuchatar tizimlari vakillariga berildi. Ya'ni bularning qo'liga o'sha nazorat berilishiga sizning munosabatingiz, nazorat qaytishiga? Chunki bir ikki oylar nazoratsiz bo'ldi, ya'ni. Endi diniy soha nozik soha, davlat bilan dinni o'zaro munosabatini bir muvofiqlashtirib turadigan qanaqadir tashkilot baribir kerak deb o'ylayman. Chunki din bilan davlat ajratilgan bo'lgani bilan dinni hamma ham tushunavermaydi, bilavermaydi. Ayniqsa davlat odamlari dindan yiroq, bir-birlariga har xil munosabat bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun boshqariladi deyiladimi, boshqa qilinadimi, nazorat qilinadi deyiladimi, har holda davlat din sohasiga qarab turadi baribir. Hozir ayniqsa hozirgi zamonda bu hammani qo'rqitib qo'ygan dindan, ayniqsa islom dinidan qo'rqitib qo'ygan bir davrda ko'zlar to'rt bo'lib nima bo'larkan deb oddiygina bir holatdan ham cho'chish holatlari bor. Bu narsa bo'ladi deb o'ylayman. Nazorat degani shu ma'noda kerak, ya'ni siyosat uchun, davlat uchun, davlat jamiyatni tinchligi, xotirjamligi uchun. Lekin ikkinchi bir tomondan bor, haddan oshish bu nazoratda. Haddan oshish nimalarda ko'riladi? Men oldin ham aytganman, endi maqolalarimda ham yozdim. Dinni ichki ishlariga aralashib ketish. Davlat bilan munosabat emas, siyosat bilan munosabat emas. Dinni o'zini ichki ishlariga aralashib ketish bu haddan oshish deyiladi. Bu narsa juda ham xunuk ko'rinadi. Bu narsa noroziliklarga sabab bo'ladi. Davlat shu jamiyatni tinchligi, xotirjamligi uchun nazorat qilyapman deb o'ylaydi, lekin ichiga kirib aralashib ketishi bilan o'sha tinchlikni o'zi buzayotganini bilmay qoladi. Shuning uchun haddan oshishga qarshiman, ammo qandaydir miqdorda baribir o'zaro munosabat bo'lishini tarafdorman. Masalan, men o'sha taraf bu munosabat bo'lmasa bo'lmaydi deb o'ylayman. Endi mana o'z vaqtida bundan bir ikki oylarcha oldin Tinchlik masjidini o'sha paytdagi imomi Alisher domla bilan gaplashuvdik. O'sha Alisher domla aytuvdi, agar mana shu xavfsizlik tizimlari bo'lmasa obro' tushib ketadi bularni va bir birini go'shtini yeyishni boshlaydi bular degan ma'noda zarur deganda tanqid qilinuvdi bu odam. Lekin siz ham shunga o'xshagan gaplarni aytyapsizda. 90-chi yillarda erkin bo'lgandi-ku, masalan Gorbachev davrida. Ha, yo'q, men unaqa gap aytmadim. Bu haligi obro'yi tushib ketadi demadim, boshqa demadim. Faqat bitta tizim kerak dedingiz. Qanaqadir tizim kerak? Ha, qanaqadir baribir tizim kerak, qanaqadir boshqaruv kerak. Boshqaruv ya'ni muvofiqlashtirish ishlarini muvofiqlashtirish kerak bo'ladi. Faqat konstitutsiyada belgilanganidek o'sha davlat dinga aralashmaydi deyilganmi? Tamom. Dinni ichki ishlariga aralashmaslik kerak, shu ma'noda aytyapman men. Ammo bu haligi siz aytgan xavf ham bor. Masalan, bu endi u imom domlalarimizni, diniy ulamolarimizni saviyasiga bog'liq. Qanchalik saviyasi yuksak bo'lsa, ular to'g'ri tushungan bo'ladi. Qanchalik saviyasi past bo'lsa, u janjallashishdan ketaverish mumkin, o'zinikini ma'qullashi mumkin yoki bir barakenglik ko'rsata olmay qoladi. Barakenglikni chetlarga qo'ying, shu bir-biriga ham, bir-biriga musulmonlar bir-biriga ham barakenglik ko'rsata olmay qoladi. Mana buni oqibatida sal nima deydi, keskin bir vaziyatlar yuzaga kelib qolishi mumkin. Agar men bugun men muftiy bo'lsam, agar misol uchun men albatta tezis bilan mana shuni o'qiysan deyar edim. Nimaga? Bular savodsiz ko'pi, bular chala mulla ko'pi, hech narsa bilmaydi. O'sha haligi tortishuvlar boshqalar chiqib ketadi. Faqat men insof bilan u tezislarimni mana bularniki o'xshatib anaqalarga xizmat qiladigan emas. Bir diniy bir tezislar qilishim mumkin edi. Ammo tezisdan tashqari chiqma, mana shu tezisni gapir. Gapirsang ham tezis asosida gapirgan, qo'shimcha qiladigan bo'lsang deb talab qilgan bo'lar edim. Chunki imomlarni saviyasini bilaman. Hammasi zo'r g'alatdan bitirib olgan bolalar bular. Saviya judayam past, keyin unisiga agar o'zidan bitta narsa qo'shsa, albatta dinga ham qo'nchiradi, siyosatga ham qo'nchiradi, boshqaga ham qo'nchiradi. Faqat bitta bularni katta xatosi ochiqdan ochiq dinni siyosatga qurol qilib beryapti, xizmat qidirib beryapti. Bunisi endi yoqmaydi, jamiyatga yoqmaydi. Bu narsani imomlarni o'ziga qo'yib bersa bo'lmasmidi? Har kim o'zi bilganicha gapiraversin, mana erkinlik berilmaydimi? Nima uchun kerak bu tezislar? Men endi xabaringiz bo'lsa kerak, xabarlaring bor, bir 10 jamini qo'shganda 16 yarim yil shu diniy sohada ishladim, jurnalda ishladim, nashriyotda ishladim. Bir ichkaridan ba'zi bir muammolarni ichkaridan bilaman. Haligi aytganimdek, imom domlalarimizning saviyalari har xil, albatta juda bilimli,
dindan juda chiroyli gapiradigan, siyosatni ham tushunadigan, dunyoviy bir ilmlardan ham xabardor bo'lgan imomlar bor orada, lekin bular juda kam. Juda ko'plari saviyalari o'rtacha yoki o'rtadan pastroq. Shuning uchun bu yerda agar o'z holiga qo'yilsa, menimcha bir har xil holatlar bo'ladi. O'sha ilmiy darajalar har xilligidan ham bir kelishmovchiliklar yoki ya'ni bilimi saviyasi past bo'lsa, balki qavmini ichida bilimli odam o'tirgan bo'lsa, uni talabiga javob berolmaydigan gaplar aytish mumkin. Shu ma'noda masalan bir misol keltiraman. Mana yaqinda rahmatli bo'lgan o'sha Toshkent shahrini bosh imom xatibi Anvarjon Tursunov, bu ham dunyoviy ilmda ham diniy ilmda ilm ta'lim olgan bo'lganligi uchun buni da'vatida hozirgi siz aytgan o'sha tezislar bu domlaga ham berilardi. Lekin jumaga borib o'tirganda bironta o'tirgan o'sha qavm tezisni o'qib beryapti demas edi. U kishi o'sha tezis asosida gapirsa ham mutlaqo o'zini o'zidan kelib chiqib, o'zini ilmiy salohiyatdan kelib chiqib gapirardi. Bunaqa domlalar noyob, nodir. Endi agar qaniydi hamma shunaqa bo'lsa-da, keyin siz aytgandek o'zlaring gapiraveringlar desa bo'ladi. Ammo bir hisobga men yoqlayman bu tezisni shu ma'noda. Ya'ni har kim har xil saviyada, judayam past saviyadagilar ham bor. Ular nimani gapiradi? Endi bilganini gapiradi albatta, nimanidir bular ham gapiradi, lekin har xilliklar kelib chiqishi qolishi mumkin. Keyin imom domlalarni orasida ham diniy idora tarkibida bo'lgani bilan hozir ba'zi bir imomlar ba'zi bir tariqatlarda, boshqasi boshqa tariqatda shunaqangi har xilliklar bor. Ular o'zinikini, bular o'zinikini gapira boshlaydi. Mana shu ma'noda menimcha diniy idora o'rtada turgan bir tashkilot sifatida tezis tushirsa, buni to'g'ri tushunaverish kerak. Bu yerdagi farqni ajrataylik. Agar diniy idora o'zidan kelib chiqib diniy masalalar, masalan kunda, haftada yoki har oyda yangi masalalar chiqib turibdi jamiyatda, har xil savollar chiqib turibdi, ana shularga javoblar berish kerak. Lekin tezislar endi ko'pincha tajribada ko'rilganidek diniy idora tayyorlaydi, lekin ko'pincha mavzu yuqoridan belgilanadi yoki bo'lmasa diniy idora o'zi tayyorlasa ham yuqori buni tasdiqlagandan keyingina o'tiladi va keyin buni ijodiy yondashmasdan, o'zi mani nomidan ko'rinib turibdi bu tezis, buni mutlaq so'zma so'z o'qib bergin degani yo'q, mana shu asosda gapirgin degan tezis. Lekin juda ko'pchilik imomlar ilmiy nimasi pastligi uchun buni o'qib berishga majbur bo'ladi va kulgili hollarga tushib qoladi deb o'ylayman. Endi masalan shu o'shanga buni ham bir kompromiss yo'lini topsa bo'ladi. Menimcha bundan katta problema yasamaslik kerak. Mayli diniy idora o'z xohishi bilan o'z shu yuzaga kelgan diniy masalalarni hal qilish uchun yangi tezislar, yangi mavzularda tezislarni o'z ixtiyori bilan chiqaraversin. Lekin o'sha davlatni siyosatini ham agar tushuntirish lozim bo'ladigan bo'lsa, har jumada o'sha 5 minutmi, 3 minutmi, boshqami, uni ajratish mumkin. Ya'ni tezisni kontrol qilmasin, ammo lekin qo'shimcha bir ma'lumot tariqasida ulardan foydalansa bo'ladi. Mana siz agar yosh katta odamsiz, ko'p ko'rgansiz mana shu sohada. O'tdan kirib kuldan chiqqansiz-da endi. Nima? Shu ma'noda mana bu 1-2 oy erkinlik bo'ldi-ku. O'sha yerda mana oldimizda birgina yo'l bor, yo dinimizdan chiqib ketamiz yoki Alloh bizga buyurganday hayot kechiramiz degan ultimativ sarlavhali maqolalar yubordim sizga mana azon uzda. Yoki mana dublyaj qilgan odamlarni do'zaxiy bo'lding, palon bo'lding, yegan olgan oilaging harom deb ularga fatvo chiqarishlar, radikal fatvolar chiqarishlar va o'sha Taliban formatidagi shart-sharoitlar, talablar yuzaga chiqa boshladi-da va ba'zi odamlar aytyaptiki, qo'rqitibordi bu narsalar, bu qattiq talablar, hali jamiyat tayyor emas edi deyashyapti. Nima deysiz shu masalaga? Ya'ni davlat qo'rqib ketdimi? Nimaga birdan yana kuchlar tizimdan qaytarib olib kelib qo'ydi? Davlat endi uncha-muncha gapga qo'rqmaydi albatta, davlat kuchli, lekin xavotirga tushadi albatta, chunki jamiyatni notinch qiladigan bir chaqiriqlar bo'ladigan bo'lsa, bir xavotirga tushishi mumkin. Ularga erkinlik berib bo'lmasa ekan-ku degan xayolga kelib qolishi mumkin. Ammo endi mana Talibonni misol keltirdingiz, Talibonni tajribasi bizni O'zbekistonga to'g'ri kelmaydi. Afg'onistondan ko'ra O'zbekiston ancha taraqqiy qilgan bir mamlakat hisoblanadi. Shuning uchun ular endi ularniki endi ko'rsangiz endi dinni nomidan, lekin mana bir sharhlovchilar aytishyapti,
qoloq, baribir qoloqligi bor, dunyoviy tomondan qoloq, bu dunyoviy bilimsiz yoki dunyoviy natijalarsiz davlat yoki mamlakat bir taraqqiy qilmaydi albatta. Bu mashhur o'xshatishlar bor-ku, masalan, din va dunyo ikki qanot, fan. Bir qanoti din bo'lsa, bir qanoti fan bo'lsin. Mana shu bilan taraq uchadi qush. Agar bittasi bo'lsa, bir joyda aylanaveradi degan mashhur o'xshatishlar bor. O'shaning uchun bir tomon faqat diniy davlat qurdi yoki Taliban hokimiyatga keldi deb turib, diniy tomondan rivojlanib ketdi-yu, uyog'ini ushlay olmasa, demak, bir tomondan aylangan bo'laveradi va ko'rdingiz, natija yaxshi bo'lmadi. Shuning uchun bizga to'g'ri kelmaydi, lekin to'g'ri mana shu yangi rahbariyatimiz orada diniy hamma sohada bo'lganidek, shu jumladan diniy sohani ham kuratorlarini, ya'ni MHQdan nazorat qilib turadigan kuratorlarini chiqardi. Masjidlardan ham, diniy idorani o'zidan ham u ishdan olindi yo boshqa ishlarga o'tkazildi. Ya'ni o'z holiga qo'yildi. Mana shu o'z holiga qo'yilganda imomlarimiz ham, uncha-muncha ilmlilarimiz ham nima qilishni bilmay qolishdi. Bu holatlarga tayyor emaslar. Bular ijtimoiy fanlardan oqsayotganlarini bildirib qo'ydilar. Jamiyatda kelib qo'ygan bosqichini sezmay qoldilar. Nima qilishni bilmay o'zlari turgan joylarda turib qoldilar. Men bir maqola yozdim. Qimlay olmay qoldik. Boshqa bo'ldi va haqiqatda mana keyin o'sha ba'zi bir imomlar aytganidek, bularsiz bo'lmasa ekan-ku, bular bizga kerak ekan-ku deydigan holga tushib qolishdi. Shuning uchun mana qaytadan toqatsizlik chaqiriqlari bo'ldi-da, o'zingiz ham nishon bo'ldingiz. Ya'ni boshqa fikrga toqat qila olmaslik. Ha, endi toqatsizlik to'g'risidagi gapingizga ham men uzr yodimdan chiqibdi. Bu endi faqat imomlardan emas, imomlardan nima narsa chiqmadi shekilli, lekin mana ijtimoiy Ramazon masalasidagi sizni fikrlaringiz aytaylik Yunusoboddagi hurmatli masjid imomiga yoqmadi va bu yog'i endi xalq dushmani, yozuvchisan, yozuvchiliging qil, dinga aralashma, ya'ni ketdi bu narsa. Hammaning oldida bo'ldi bu. Toqatsizlik juda bo'ladi endi bir bo'lsa. Endi ha, bu har kim o'sha o'zida shu gaplarda aytgan odamni o'zining vijdoniga havola, mayli, men baholamayman, yaxshi ilmli odam diniy tomondan, lekin masalani atrofidagilar ham bir ko'pirtirib gapirib bergan shekilida, u o'zi o'qimagan shekilda, u masalani men o'zim uchun ham yopganman, boshqalar uchun ham yopganman, ammo mana shu erkinlikda haqiqatda ijtimoiy tarmoqlarda ko'rdik, ba'zi bir foydalanuvchilar juda qattiq gaplarni ham gapirib yuborishdi. To'g'risi, bu biz nima deydi, erkinlikdan istifoda qilishni me'yorini unutdik shekilli. Me'yorini, masalan, bitta gap, oddiy bir gap. Agar bittasi dinga qarshi bir gap gapirsa, qoziqqa o'tirg'izish kerak deb yozishdi ba'zilar. Bu nima farqi qoladi? Uni kecha ekaringni zolim deyapmiz, boshqa deyapmiz. Qamaganda dubinkaga o'tirg'izdi. Dindorlarni dubinkaga o'tirg'izdi, qiynadi deb nolayapmiz. Lekin bu yoqda o'zimiz, ayrimlarimiz, endi hamma emas bu. Ayrimlar, o'sha qiziqqon bir ba'zi bir yoshlar, bir qoziqqa o'tirg'izish kerak falon qismadan deydi. U demak farqi yo'q, narigidan berigidan farqi yo'q. Bu albatta keyin biroz davlatni ham, jamiyatni ham biroz xavotirga soladi, chunki dunyoviy jamiyat bo'lib ancha dunyodagi rivojlangan davlatlarda qangi keng fikrli dunyoviy jamiyat hali bo'la olganimiz yo'q albatta, lekin baribir ancha muncha unsurlari bizga ham singib ketdi. Bu holda ehtiyotlik bilan harakat qilish kerak. Mana shuni me'yorini bilmaslikda, xullas, me'yorini ko'pchilik bilmadi va xavotirga solib qo'ydi. Menimcha davlatni biroz dinda hozir sezilayotgan bo'lsa, mana shu keyingi ikki oyda, men o'zimcha xayolimda L oyini boshlaridan deyman, iyul oyini boshlaridan davlatni siyosiy diniy siyosatida o'zgarish ro'y berdi va oldingi berilgan ba'zi bir erkinliklar olib chiqildi. Mana azonlar aytilmayapti, ba'zi joylarda aytilyapti, lekin ko'p joylarda salbiy tarafga qarab o'zgardi deb yozibsizda mana Facebookda. Salbiy tarafga qarab, salbiy tomonga o'zgardi va demoqchimanki, mana shu o'zgarishida biz musulmonlarni o'zimizni ham aybimiz bor. Lekin bitta bu degani faqat aybdor musulmonlar ekan degani emas. Men buni ham yozganman, sababi xavotir
din uchun ham jamiyat uchun ham davlat uchun ham xavotir bor, lekin masala bu yerda o'sha xavotirni ketkazadigan yo'lda ikki xil yo'l bor menimcha: kuch bilan ishlatib tinchitaman deb o'ylash yoki tinchlik yo'li bilan til topishib boshqa qilib tinchitish. Men mana shu isloh tomonidaman. Kuch ishlatishini ko'rdik mana 27 yil davomida, chorak asr davomida ko'rdik. Biron natijaga erishilgani yo'q, qaytaga juda katta jabr zulmlar bo'ldi. Juda katta ko'pchilikni davlatga alamzada qilib qo'ydi. Xalqni davlatdan qo'rqitib qo'ydi. Davlatni musulmonlardan qo'rqitib qo'ydi. Bu siyosat. Men shundan jon kuydiryapmanki, mayli o'sha xavotir bor, siz xavotirlanadigan narsa bor. Lekin shuni tinch yo'l bilan hal qilish mumkin deyapman. Mumkin buni, aniq mumkin. Til topish kerak xolos. Til topish uchun ozgina bilim kerak, boshqa kerak yoki biladiganlarni jalb qilish kerak. Eski usulga oson u. Mana ko'rdingmi deydi. Misol uchun deylik, bir maqolamda hatto aytdim, nimani ham qo'rqitishdi shekilli, prezidentni ham aldashdi, qo'rqitishdi shekilli, o'zlarining yo'llariga savolda shekilli dedim. Nimaga? Mana ko'rdingizmi? Ozgina erkinlik berilsa, bular mana bunaqa deyapti deb ko'tarib chiqadida, keyin haligi Karim qo'llagan usul bilan yana bular bostirmoqchi bo'lyapti. Bu samarasiz, bu to'g'ri emas. Bu yana notinchliklar paydo qiladi, yana noroziliklar paydo qiladi va jamiyatni tinchitaman deb o'yladi, jamiyatda notinchliklar paydo bo'ladi, tinchlik emas. Shuning uchun boshqacha yo'li bor, ilmiy yo'l bilan, boshqacha yo'l bilan, ba'zan erkinlik berish bilan bo'ladi. Masalan, Turkiya misoli. Endi bizga o'zimizga yaqin bo'lgani uchun bu misolni aytayapman. Arab davlatlarini menimcha bilmayman. Turkiya misolida erkinlik bergan va ikkita xavotir yo'q. Din tomonidan keladigan diniy nizo hali necha yildan buyon chiqqani yo'q u yerda. Ammo erkinlik shu qadar erkinki, xalos bilasiz. Ammo diniy nizo yo'q u yerda. Va jamoatlar ko'p, tortishuvlar bordir o'zlaricha. Ammo davlat bilan dindorlar o'rtasida diniy nizo deyarli yo'q ko'rinmaydi. Mana shunaqangi tajribalardan o'rganish kerak. Qanaqa qilib hal qilsa bo'ladi? Men yangi konsepsiyadan boshqa bir maqolalar yozyapmiz, boshqa qilyapmiz. Bir davlat manfaatini o'ylagan o'rtadagi bir amaldorlar bo'lsa, deylik meni yozayotganlar prezidentga yetib bormayotgandir. Lekin o'rtadagi amaldorlar agar haqiqatda davlat manfaatini o'ylagan bo'lganida edi, xo'p, shu tinch yo'li bilan hal qiladigan bo'lsa, buni qanday qilib hal qiladi deb so'rar edi. Yo'q. Hech kim mana yozdik, havoga uchdi, ketdi, hech kim e'tibor ham bermadi bu narsaga. Holbuki buni o'sha kuch yo'li bilan emas, tinchlik yo'li bilan hal qilishga tomoniga o'tishimiz kerak va shunda xudo xolasa, men tajribada ko'rilganligi uchun ishonamanki, yaxshilik bo'ladi xudo xolasa. Endi mana 14-iyul kuni bitta masala ko'rildi, men maqola yozdim bu haqida ham, Toshkent shaharini rivojlantirishga bag'ishlangan o'sha investorlarning yig'ilishi bo'ldi. Toshkent shahrini yangi hokimi, o'sha hokimlikni bajaruvchi Jahongir Ortiqxo'jayevni bilan yig'ilish bo'lganda, bittasi tadbirkor aytdiki, mana Lola Karimova o'zining otasiga masjid qurdirdi Islom Karimov nomida. Men ham otam nomiga masjid qurdirmoqchiman o'zimni pulimga deyilganda, o'sha yerda menimcha diniy idora vakillari ham bor edi. Ular aytdiki, siz qurdirmoqchi bo'lgan mavzuda ikkita masjid bor ekan, borsak 25% ham odam yo'q. O'sha juma kuni uni o'rniga kambag'allarga uy qurilishiga investitsiya kiritmaysizmi degan gap bo'ldi-da. Va bu yig'ilishdan 2 kun oldin O'zbekiston Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Diniy ishlar qo'mitasi xodimi Nurimon Abu Hasan ham masjid o'rniga ko'prik, bog'cha, ehtiyojmand oilalarga o'sha uylar qurish bugungi kunda muhimroq degan gap aytgan edi. Bu narsa ijtimoiy tarmoqda bahs bo'ldi, lekin bularning gaplari ham juda bir nima emas-ku, dindan uzoq gaplar emas deb quloqimga eshitildi. Nima deysiz shunga? Men albatta bu chiroyli gaplarga o'xshaydi. Ayniqsa mana kambag'allarga uy qurish degani, ko'priklar qurish bilan sadaqa-i joriya dinda ham rag'batlantiriladi. Lekin 30 million xalq mana keyingi paytlarda jamiyatni ma'naviy tarbiyasi qanaqa ekanligini turli misollar bilan ko'ryapmiz. Mana Samarqanddagi bir xususiy tug'ruxonada bolalarni sotishlar, sotilmay qolganlarni o'lib ketish, yoqishlari yo boshqa joyda bir narsalar, mana o'zingizlar yaqindagina xabar berdilaring, Farg'ona viloyatining Beshariq tumanida hozir sudi bo'layapti ekan, ayol o'zini qizini 14 yoshli 7 sinf qizini qo'shib berish bilan pul ishlashlar. Bu jamiyatmiz axir. Jamiyatni ma'naviy tomoni buzilib ketyapti. Bu degani, demak, ular tarbiyadan tashqarida qolyapti degani. Shuning uchun buni bu muhim, bundan ko'ra bu muhim demaslik kerak. Masjid ham muhim,
ko'prik ham muhim deyish kerak, masjid ham muhim, yetim yesirlarga qarash ham muhim. Yetim yesirlarga qarashni masjid o'rgatadi ko'proq jamiyatga. Yetim yesirlarga qilishli savoblarni aytiladi, boshqa qilinadi, odobdan, axloqdan o'rgatiladi, boshqa qilinadi. Hozir jamiyatni tarbiyasi judayam buzilib ketgan. Buni statistika agar bo'lsa, qo'rqib ketasiz to'g'risi. Agar ketma ket bir ikki tizilsa, keyingi bir yilda bo'lgan voqealarni o'zini ikki tizilsa, o'sha Kattaqo'rg'ondagi yechintirishuv, boshqa bu narsalar domla, bular oldindan bo'lgan, faqat aytilmaganda, bu nima o'zi Zoshenkoning hikoyasiga o'xshaydi. O'sha kommunal kvartiraga elektr sveti o'tkazilganda birdan hamma yoq ibriska ekanligini ko'rib qolishadida. Zoshenko hikoyasi, yozuvchi odamiz, keyin aytishadiki elektr sveti aybdor, bunga oldin qanaqa yaxshi edi sham yorug'ida. Ya'ni shu ma'noda aytilayotgani uchun ko'pdek ko'rinadi. Har doim bor. Tarbiya shunday narsaki, oldin ham bo'lgan, keyin ham baribir bo'laveradi degan ma'noda qaralmaydi. Tarbiya, yaxshi tarbiya berilaveradi. Odam oladi albatta, lekin bunda jamiyat maksimal darajada biroz haligi jinoyatlar eng minimal darajaga tushadi, sekin-sekin kamayaveradi. Bu narigi zamondagi ko'rsatkich bergi zamonga nima o'tmasligi mumkin. Tarbiya esa muttasil beriladigan va doimiy, bitta tarbiya berib qo'y, 20 yildan keyin bo'ldi, endi yetarli deb bo'shashtirib bo'lmaydi. Har kuni, har onda, har yili davom etadigan bu narsa. Shuning uchun masjidlarni bo'lishi, tarbiya maskanlarini bo'lishini hech kimga xalaqit qilmaydi. Xudo xolasa, hech. Mana o'sha boyga deylik, yetim yetimlarga bergan o'sha hisob emasmi degan bir chiroyli gap bilan to'xtatdi deylik. U masjiddan qurmaydi, yetim yetimlarga bermasligan mumkin. Tamom. Shunday bo'lib qolishi mumkin. U bilan bitta narsa, bitta yaxshilikni yo'lini to'sgan bo'lamiz. Shu ma'noda biz kengroq qaraydigan bo'lsak, tarbiya o'chog'i qancha ko'p bo'lsa va u yerga qancha ko'p inson borib eshitadigan bo'lsa, albatta to'g'ri tarbiyani, sahih tarbiyani to'g'ri eshitadigan bo'lsa, jamiyatimiz umumiy qiyofasi yaxshilanadi deb o'ylayman. Umumiy ma'naviy muhitimiz yaxshilanadi deb o'ylayman. Shuning uchun birini biriga qarshi qo'yib aytmaslik kerakda, uni ham qur, buni ham qur deyish kerak. Masalan, o'sha musulmon davlatlarda bir kvartal, bir mahalla qurilayotgan bo'lsa, birinchi navbatda o'rtada bitta masjid qurib ketadi. Shu kvartalga bitta masjid qurib ketadi. Biz masalan shunaqa qila olamizmi? Yo'q, bitta mana Toshkent City'ga men orzu qilaman. Toshkent City eng zamonaviy bir shaharda ichida go'zal bir shahar bo'lyapti. Juda go'zal bir masjid qurib ketish kerak o'rtasiga. Shuni. Bu xalaqit qilmaydi bu. Savdoni halolligiga sabab bo'lar, boshqa bo'lar, juda ham yaxshi narsa bo'laveradi. Bitta zamonaviy qilib turib, o'sha City'ni qiyofasiga mos bir me'morlik qilib turib, bir masjid qurib ketish kerak deb o'ylayman. Mana masjidi yo'q tumanlarimiz yoki masjid uzoq bo'lgan bir hududlarimiz bor, etlarga qursa bo'laveradi. Lekin haligi aytilgandek, o'sha baravar ishlash kerak. Bu tomonni ham to'xtatib qo'ymasdan.